Akalar, bir minut o'tkazmay turinglar. Qo'qonimizni Dang'ara degan joydan kelishdi akalarimiz. Instagramda ko'rib kelishdi. Rullari juda ham og'ir ekan. Ходовой larda ishlari bor ekan. Рулевой lar Xitoy ekan. Xudo xohlasa, akalar, чётко qilib beramiz. Bittadan like bosib turinglar. Xudo xohlasa, bo'lishi bilan videosini qo'yamiz. Birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akalar, mashinamiz tayyor bo'ldi. Корейский шаровой, корейский маятник, корейский рулевой qo'yib berdik. Плюс rullarga подшипник lar qo'yib berdik. Qolgan joylariga keyin kelaman deyishdi. Чётко bo'ldi mashinamiz. Akamiz yurib ko'rib bitta baho berishadi. Birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akamiz yurib kelishdi. Hozir mana o'zlaridan batafsil so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'libdi? Mashina zo'r, aka, qo'li dard Joni ko'rmasin. Yani qorong'i demay ishni bitirib berdingiz, gap yo'q, aka. Rahmat, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Avtosxod jamoasi hammani xursand qiladi. Profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan qiziq videolar qo'yamiz. Sog' bo'linglar.